Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Hozirgi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga yovuz maqsadda yasalgan va shu maqsadda yosh bolaga sovg'a qilingan qo'g'irchoq haqidagi bir-biridan qiziqarli va kerakli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Birinchi bor rejissyor Tom Holland tomonidan 1988-yilda suratga olinib, jahon kino ixlosmandlari e'tiboriga havola qilingan Bolalar o'yinlari filmidagi yovuz qo'g'irchoq Chucky obrazi aslini olganda haqiqatdan bo'lib o'tgan voqea asosida shakllantirilgan. Biroq Chucky laqabli qo'g'irchoqni qo'lida pichoq ko'tarib, bo'lajak qurbonini ta'qib qilishi bu albatta Gollivud ijodkorlarining fantaziyasi mahsuli xolos. Aslida esa o'sha Chucky obraziga asos qilib olingan qo'g'irchoq bundan-da aniqrog'i bir necha Gollivud filmlarida ko'rsatilgan qonli sahnalardan-da dahshatliroq ishlarga qodir bo'lgan. Endi hammasini bir boshdan faktlari bilan bayon qilamiz. 1899-yilda Florida shtatida istiqomat qiladigan Yujin Otto homilador xotinini uyida xizmatkorlari bilan qoldirib, o'zi Bagam orollariga yo'l oladi. Savdogar bu yerda o'zining sheriklari bilan barcha ishlarini yakunlagach, uyiga tug'ilajak farzandiga yangi enaga sifatida bir ayolni mahalliy qulfurushdan sotib oladi. Yozuvchi Jason Carl o'zining 21. asr arvohlari asarida yozgan ma'lumotlarga ishonadigan bo'lsak, katta Yujin Otto uyiga olib kelayotgan enaga ayol aslida undan homilador ham bo'lgan. U Floridaga xo'jayini va sohibasining uyiga kelganda esa o'ta og'ir sharoitda boshqa qora tanli xizmatkorlar singari yashashga majbur qilingan va tabiiyki, uning xo'jayinidan tug'ilgan farzandi bu olamni tark etgan. Robert Duramning zamonaviy folklor kitobida esa haligi enaga 1900-yildan boshlab, ya'ni Robert Eugene Otto dunyoga kelgan kundan boshlab bola parvarishida uy sohibasiga asosiy ko'makchiga aylangan. 1903-yilda xo'jayini barcha xizmatkorlarini qandaydir sabab bilan ular yashashga majbur qilingan yertolada ayovsiz kaltaklab do'pposlash jarayonida tirik qolganlarini uyidan haydab yuboradi. O'sha haydalganlar ichida 3 yashar Robert Eugene Otto'ning enagasi ham bo'lgan. Va u ketishi oldidan bolakayga 20 asr boshlarida Amerikada dengizchilar orasida urfga kirgan kiyim bilan bezangan qo'g'irchoq sovg'a qiladi. Bu qo'g'irchoq keyinchalik o'zining Florida shtati tarixidagi qonli yurishini boshlaydi. Umumiy bo'yining uzunligi 1 metr 2 santimetr bo'lgan Robertning qo'g'irchog'i bolakayning yotoqxonasida paydo bo'lishi bilan Ottolar uyida tushunib bo'lmas holatlar kuzatila boshlaydi. Tunlari Robert, tasavvur qiling, qo'g'irchoq bilan gaplashadigan odat chiqaradi. Yozuvchi Jason Carl 21. asr arvohlari kitobida qayd qilishicha, bir gal Robertni ota-onasi oshxonada chinni idishlarning singan tovushidan uyg'onib, Yujinni xonasiga kelganda qo'g'irchoqni uyqudagi bolakay yelkasida o'tirgan holda ko'rgan. Keyin biroz vaqtgacha uni boshqa xonalarda qo'yib ko'rishadi. Biroq qora tanli farzandidan ayrilgan enaga tomonidan sovg'a qilingan qo'g'irchoq yana Robert Yujin Otto'ning xonasida paydo bo'laveradi. Uning iblisona vahshiy niyatlari haqida esa Robertning ota-onasi o'sha qo'g'irchoqni haqorat qilgan bir necha qo'shni bolalarni e'tibor bering. Ayrimlarini kutilmagan baxtsiz tasodif sabab vafot etganidan, ayrimlarini esa bir umrga nogiron bo'lib qolganidan keyin tushunib yetadi. Shu asnoda yillar o'tadi va qo'g'irchoq esa shu joyga e'tibor bering, Robertning xonasidan tashqariga chiqmaydi. Tushunadigan qilib aytganda unga hech kim e'tibor bermaydi. Robert Yujin Otto yetuk rassom bo'lib tanilib uylangandan keyin ham iblisga oshna deb aytilgan qo'g'irchoqni tashlab qo'ymaydi. Uni faqat Robertning xotini Ann Otto juda yomon ko'rgan. 1974-yilda rassom va qonli qo'g'irchoqning yagona sohibi Yujin Otto bu olamni tark etgandan so'ng ular yashagan uyni Ann Otto sotib ona vatani Fransiyaga ketadi. Qo'g'irchoq esa tashlandiq yer to'lada qoladi.
Oradan 20 yil o'tib, ya'ni 1994-yilda uni o'sha tashlandiq yertoladan Myrtle Rayter ismli qizaloq topadi va taxmin qilganingizdek uning hayotida dahshatli kunlar boshlanadi. Myrtle Rayter qo'g'irchoqni o'zlari yashaydigan Florida shtatidagi Key West shahridagi san'at galereyasiga topshirayotganda uni tunda faol bo'lishini, shuningdek qo'g'irchoqni boshqa xonalardagi predmetlarning harakatiga ta'sir qila olishini, qolaversa qo'g'irchoqni tunda uni yonida bo'lgan bilan suhbatga kirisha olishini alohida ta'kidlab aytadi. Oldiniga unga hech kim ishonmaydi. Ammo galereyada bir chekkaga otib yuborilgan dengizchi kiyimidagi qo'g'irchoq tez orada o'zini nimalarga qodirligini Key West galereyasi tungi posbonlariga ko'rsatib qo'yadi. Ana undan so'ng uni haqiqatdan o'rganish boshlanadi. O'rganishlar natijasiga ko'ra 1903-yilda bolakay qo'liga topshirilgan bu qo'g'irchoq aslida ilgari noma'lum bo'yoq bilan bo'yalgan. Unga tikilgan sochlar tolalari esa insonga tegishli emas. U haqiqatdan g'ayrioddiy tarzda harakatlana olish bo'yicha Annabel qo'g'irchog'idan qolishmaydi. Shundan so'ng Key West shahridagi Martello galereyasi ma'muriyati uni maxsus shishadan bo'lgan qafasda saqlash kerak degan qarorga keladi. Bugungi kunda ham Robertning qo'g'irchog'ini shu galereyada saqlanishini va u bilan suratga tushish uchun maxsus ruxsatnoma olish kerakligini aniq ma'lumot o'rnida taqdim qilib, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar xil oldinda.